Yükseliş Umummilli Hareketi tomonidan imkoniyatlarni kengaytirish nomli yangi loyihaga start berildi. Ushbu loyiha xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan bo'lib, Yevropa Ittifoqining O'zbekistondagi vakolatxonasi moliyaviy ko'magida amalga oshiriladi. Loyihaning maqsadi O'zbekistonda ayollarning huquq va imkoniyatlarini mustahkamlash bo'yicha konstruktiv muloqotni rivojlantirish, xotin-qizlar tashkilotlari salohiyatini kuchaytirish va bu orqali global hamda milliy barqaror rivojlanish maqsadlarini amalga oshirishga ko'maklashishdan iborat. Ushbu loyihaning O'zbekistonda amalga oshirilishini Yevropa Ittifoqi qo'llab-quvvatlaydi. Keyingi yillarda xotin-qizlarning huquqlarini himoya qilish borasida O'zbekiston Markaziy Osiyoda birinchi o'ringa chiqib oldi. Birgina gender tengligi masalasi mamlakatda taqiqlangan mavzular ro'yxatidan chiqarildi va 2019 yilda gender tengligini ta'minlash komissiyasi tuzildi. Yaqinda oiladagi zo'ravonlikka qarshi kurashish bo'yicha hukumat kuchli qonunni qabul qildi. Men O'zbekiston fuqarolik jamiyati sari juda tez borayotganini e'tirof etmoqchiman va mamlakatdagi xotin-qizlar siyosatini yuqori baholayman. Imkoniyatni kengaytirish loyihasi doirasida xotin-qizlar boshchiligidagi nodavlat notijorat tashkilotlari, mahallalar yetakchilari va jamoat faollarining salohiyatini kuchaytirishga qaratilgan maqsadli ishlar amalga oshiriladi. Inklyuziv ko'mak ko'lamini kengaytirish, shuningdek, O'zbekistonda ayollar huquqlarini targ'ib qilish bo'yicha ommaviy kampaniyalar uchun kichik grantlar ajratiladi. Bu loyiha davomida aynan tanlab olingan pilot hududlar bu Farg'ona, Qashqadaryo, Xorazm, Navoiy va Jizzax viloyatlaridagi NNT vakillari bilan birgalikda tadqiqotlar, ya'ni barqaror rivojlanish maqsadlari 5-chi maqsadi bo'yicha tadqiqotlarni amalga oshirish va mana shu muqobil hisobotni xalqaro darajada, qolaversa milliy darajada taqdimot qilish va uni muhokama qilishdan iborat bo'ladi va mana shu muqobil hisobotni aynan keng jamoatchilik bilan muhokama qilgan holda birinchidan jamoatchilikdan tavsiyalar yig'ib olish va mana shu tavsiyalarni hukumat, qolaversa parlamentga yetkazib berishdan iborat bo'ladi. Loyiha doirasida respublika bo'yicha 10 ta NNDga kichik grantlar taqdim etiladi. Ya'ni ular bizga o'z tashabbuslari bilan chiqishadi va mana shu tashabbuslarini loyiha doirasida biz moliyalashtiramiz.